Well, was falan korup çıkışa devam etmemiz. Unit 3, page 30. 3. unit 30. page. School days, maktab kurları. Exercise number 1, birinci başı. Hafta kurlarını yazıp çıkışımız gerek. Yani uz harfla berilgen. Fakat çarkaşla berilgen. Yani uz onu koyup çıkarmız. Namuna da uz berilgen. Monday, Duşanba. Tuesday, Seşembe. Wednesday, Çarşamba. Thursday, Payshanba, Friday, Cuma, Saturday, Shanba, Sunday, Yakshanba, Janus, Yuning, demak mana shu kunlarda qanday darslar bor? Masalan, Yuning dushanba kuni musiqa darsi va Den esa Denning science, ya'ni tabiatshunoslik darsi bor. Activity 2, ikkinchi mashq shunga qaratib beriladim. Berilgan gaplarni agar shu jadval asosida doğru gelse yes deyemiz. Eğer no doğru gelse no deyemiz. Mesela she has mass on Thursday. Yani Peşembe günü Sunday matematik dersi bu. Mana karaymız. Matematik dersi bu. Hoş ayrış bulu bilgisi durdu. Yes deyip cevap verdik. Second sentence. He has gym on Friday. Onun cuma günü gimnastik dersi bu. O'g'il bola nisbatan beriladi. Bu yerda den nazar tutilgan o'g'il bola. He. Jumani qaraymiz. Janda matematika darsi turibdi. Yo'q. No deymiz. Shu tarzda davom etamiz. She has art on Monday. Dushanba kuni uning tasvir san'at darsi bor. Yo'q. Musiqa edi. No dedik. He has a cool club on Saturday. Shanba kuni uni futbol klubda. Demak, futbol klubi bor. Mana janda bor ekan. Yes deymiz. She has computer club on Sunday. Uning computer klubi bor. Qiz bolaga nisbatan ekan. Yakshanba kuni. Yo'q, bu janda ekan. Shuda yo'q. Bu yerda musiqa berilgan. Shuning uchun no deymiz. Keyingi mashq. Exercise number 3. Look at activity. Write a sentence. Uchinchi mashqqa qaraymiz. Demak, birinchi mashqdan foydalanib gaplar tuzamiz. Birinchi gap. Oh, Monday, she has music and her science. Ana dushanba kuni uning musiqa darsi bor. Qiz bilan nisbatan aytilyapti, to'g'rimi? And he has science. Uning tabiatshunoslik darsi bor. Qaraymiz, mana suratda to'g'ri. Qiz bilan nisbatan uning musiqa darsi, unda science tabiatshunoslik fani. Davom etamiz. Tuesday, seshanba kuni. She has art and he has gym. Unda tasvir san'at darsi bor va u bolada gimnastika darsi bor. Mana gap tuzib chiqyapmiz. Mana tasvir san'at shuda janda gimnastika. Shu tarzda davom etamiz. Wednesday, chorshanba kuni uning tabiatshunoslik fani bor. He has art. Uning tasvir san'at darslari bor. Mana science and art. Xullas, shu tarzda davom ettirib tugatib qo'yamiz. Mana she has math and he has music. She has gym and he has math. Next page, next exercise for 4th mashq. 31-chi bet. Look and follow, and then complete the questions and answers. Mana bu suratlarni ko'rib chiqamiz va ularni mana bu chiziqchilarni qaysi fanlarga borishini ko'rib, keyin gaplarga, ya'ni savollarga javob beramiz. Birinchisi, do we have a gym on Thursday? Bizda payshanba kuni gym, gimnastika fani bormi deb so'rayapti. Yes, we do. Ha, shunday. Qaraymiz. Mana Thursday. Mana bu chiziqchani yo'nalish bo'yicha boramiz. To'g'ri ekan. Demak, gym, gimnastika darsi bor. Shu tarzda davom etamiz. Mana masalan, do we have English on Saturday?
Shanba kuni ingliz sinfimiz bormi? Deb so'rayapti. No, we don't. Yo'q, bizda yo'q. Ko'ramiz. Saturday kuni qayga boradi mana? Bu kompyuter darsiga boradi. Shuning uchun no, we don't have. We don't deb javob berdik. Bu bizda yo'q degan ma'noni bildiradi qisqartirib. Shu zaylda davom etamiz mana. Ko'rib mashqlar solishtirib ko'rasizlar. 5-chi mashq, look activity for complete sentence. 4-chi mashqqa yana bir qaraymiz va gaplarni to'ldiramiz. We don't have maths on Thursday. Payshanba kuni bizning matematika fanimiz yo'q. Thursday. Rostdan ham yo'q mana, Jim. So next activity 5, 5-chi aktivitetga qaraymiz. Mashqqa. 4-chi mashqqa qarab gaplarni to'ldiring deyilgan. We don't have maths on Thursday. Payshanba kuni bizning matematika fanimiz yo'q. Qaraymiz. Thursday mana. To'g'ri, chunki bizda gimnastika edi. Shu tarzda davom etamiz. We have English on Monday and Wednesday. Bizda dushanba va chorshanba kunlar ingliz tili fanimiz bor. Demak, dushanba kuni mana matematika, Saturday matematika. Bizda ingliz tili fani bo'lishi kerak. Dushanba va chorshanba kunlari mana Monday, Wednesday mana English. Shu tarzda davom ettiramiz. We have degani bizda bor. Shu bolalar we don't have bo'lsa bizda yo'q bu bolalar. Uchinchisi mana masalan we don't have science on Thursday and Friday. Tuesday. Kechirasizlar. Seshanba va juma kunlari bizda atrof ya'ni tabiatshunoslik fani yo'q. Shu sahna davom ettiramiz mana. Tekshirib. We don't have horseback riding club on Thursday. Payshanba kuni bizda ot minish klubi yo'q. 5-chisi we don't have computer club on Saturday. Shanba kuni bizda kompyuter klubi yo'q. 6-chisi we don't have gym on Monday and Friday. Bizda dushanba juma kunlari gimnastika fani yo'q. Keyingi betga o'tamiz. 32-chi bet. Read and complete Josh's day. Hop, o'qiymiz va Josh'ning kunini, ya'ni Tuesday qaysi kunda, seshanba kuni. Seshanba kuni qanday fanlari borligini to'ldirib chiqamiz. Monika buning yonida turgan qiz. Monika savol beradi. Which class do you have on Tuesday? Seshanba kunlari qaysi fanlaring bor? Josh. We have gym. Bizda gimnastika fani bor, science and art. Mana yozib chiqamiz, gym, science and art. Science, tabiatshunoslik, art, tasvir san'ati, gym, gimnastika. In the morning, ertalab mana. Morning, gym, science and art. Keyin lunch time kelyapti, ya'ni obed vaqti, tushlik vaqti. Monica, which class do you have in afternoon? Demak, kunduz kuni qanday darslaring bor? We have English and maths. We have English after lunch, we have maths after English. Demak, bizda ingliz tili va matematika fani bor. Ya'ni tushlikdan keyin ingliz tili, evening kechki paytdan oldin matematika fani bor deyapti. Monica, do you have a club after school? Maktabdan so'ng bizning klubimiz bormi? Ya'ni seni klubing bormi? Yes, I have soccer club in the evening. Ha, kechki bizni futbol klubimiz bor. Mana soccer yozdik evening. Mana bir kunlik darsini 3 xil paytga ajratib bo'lib chiqildi. Ertalab, tushlikda va kechga. Look at activities 6, write answers. Keyingi mashq 6-chi mashqqa e'tibor beramiz va javoblarni yozamiz. Which class does Josh have after gym? Gimnastika darsidan so'ng qaysi fani bor Joshda? Science. He has science after gym. Gimnastikadan so'ng tabiatshunoslik fani bor. Ikkinchi, which class does Josh have after lunch? Tushlikdan keyin qaysi dars bor?
He has art before demek he has English after lunch. Çünkü'den sonra İngilizce fanı var. Şu tarzda devam etten sonra which class does Josh have before lunch? He has art before lunch. Before degen oldun degenim. Yani çünkü'de oldu. Onun tabi tasvir sanat dersi var bana. Çünkü'de oldu. Which class does she have before maths? Matematikadan oldu. Her sınıfı var. He has English before maths. Matematikadan oldu. Onun İngiliz sınıfı var bana. Keyingi aşağı. Choose a day from your schedule. Answer questions. Özünüz demek ders cadvaldan bir gün tanlayın ve sorulara cevap verin. Which class do you have in the morning? Ertalab kaysa faningiz var. Mesela bu çarşamba ya seşamba günü olsa misal için Mass English Art var ki ertalab. Which class do you have in the afternoon? Çülgüde kaysa yani gündüz günü kaysa dersleriz var. Science and Gym. Do you have a club after school? Mektepten sonra klubiz var mı? Ha, de art yazdık. Tasvir sanat klubumuz var. Şunaklı uzaylar bir günlük derslerle yazıp çıkaslar. Gündüzgü, ertelakı ve keşke vaxtı bulu. King's writing skills. Yazma mahalatımızı aşırış dersin. Read the paragraph and write the words. Paragrafını okuyun ve gaplarını, sözlerini yazıp çıkın, gapga moslab. Horseback degani demek ot minish, klub, club okuyamız İngilizce'de. Morning ertalab, Saturday şanba. Music, musiqi, competitions, bu musabaqa degani. My favorite day of the week is Saturday. Benim yoqtirgan günüm, yani hafta günüm, şanba. I have music class in the morning. Ertalab musiqa darsim bor. I have photography club in the afternoon. Tush paytida demak suratga olish klubim bor. In the evening kechki payt I have horseback riding lesson and a dance competition. Demak menda ot minish darsi bor. Mana shu yerda to'g'rilab ketamiz, xato ketgan. Bu yerga fotografiya klubi to'g'ri ekan, fotografiya klubi bor, suratga olish klubi. 5-inchisi I have a horse riding lesson, demak ot minish darsi, keyin a dance competition. Raqs musobaqasi bor, I like competitions. Menga musobaqalar yoqadi. Keyingi mashq 10-inchisi answer the question. Savollarga javob beramiz. What is your favorite day of the week? Yoqtirgan hafta kuningizni yozing. My favorite day is Wednesday. Masalan, mening yoqtirgan kunim chorshanba. What do you have in the morning? Ertalab qaysi fanlaringiz bor? We have art, math, English. Bizda tasvir sanat, matematika, ingliz tili bor. What do you have in the afternoon? Kunduz kuni qaysi fanlaringiz bor? Science and music. Tabiatshunoslik va musiqa darslari bor. What do you have in the evening? Kechki payt qaysi darsingiz bor? Masalan, soccer, futbol klubimiz yoki darsimiz bor desa bo'ladi. Ham o'zini yoqtirgan kunini yozish mumkin. Eleven, write about your favorite day. Yoqtirgan kuningiz haqida yozing. My favorite day is Wednesday. Hozir gapimga moslab yozayapman mana. Mening yoqtirgan kunim chorshanba. We have art, math and English. Bizde demek in the morning. Kunduz günü tasvir sanat, matematik ve İngiliz sınıfımız var. We have science and music after lunch. Çünkü'den ki science ve yani tabiatshunoslik musiqa of dersimiz var. In the evening we have soccer club. Kechki payt bizde futbol klubu var. Hamma o'zini yoqtirgan kuni shunaqa tasvirlar yozib chiqish kerak. 12-inchi ask and answer with a friend. Do'stingiz bilan savol javob ko'rasizlar. Do you have any clubs this week? Bu haftada sening biror klubing bormi? Yes, I have computer club on Thursday. Ha, mening demak payshanba kuni kompyuter klubim bor. Keyingi betga o'tamiz.
4-cü bəb, 13-cü məşq. Read a number in order. Oxub çıxanız və A, B, C, D, E, F harflər gibi verilən suratlarını rəqamlab çıxanız. Qaysı biri birinci, qaysı biri ikinci gelişikə masla. Məzmunu qarayımızda şularını masla yazı çıxanız. Məsələn, 1F nəmələdə verilib qoyan. Birincisi F rəqam tanlangan. What day is it today? It's Saturday. Great, I like art. Let's go to the art gallery. Qarayımızda suratda bana bu küçüğünü topingde verilgən. Telefonda bu xəbəri oxudu. Lili və Tom aytdı ki, bugün mənge sanat yoxadı. Gelilər sanat galeriyası boramaz. Təsvir sanat galeriyası deyildi. Gən, what day is it today? Bugün qaysı gündür soradım. Lucas, gən, it's Saturday. Bugün şəmbə deyib. Kim idi? M cavab qaytardı. İkinci surat. Ular qayıqı boruşun kün. Demək, is art gallery open on Saturdays? Şəmbə qulları sənət qalariyalar açıq buladı mı? Deyib sual verirdi. Lily, yes it is. No, Tom sual verdi. Lily, hə de cavab verdi. Demək, Lucas, come on, let's go. Gəlilə borub qıramız, deyib. Şu tərzəmən davam edəyəmiz. İkincisi deməsi, 3G, I, tur, tulu oxu olası özlə, tur, B, 5, G, 6, E var nəxoyan. Şun suratləri maslab, əndə səvələ cavab qaytıram. Look at activity, sorry, ask the questions. 13-ci maşqaray və səvələ cavab qaytıram. Who likes art, kim? Getəsvi sənət yoxadır, demək, Tom yoxdurardı, Tom. What's the point, sərdəyəsi, əkşəməqlar. Qeyr oçuq oldu. Art gallery, sanat galeriyası. What can say? Ular nəmə qılış olmayı, take a photograph. Ular surat qılış olmayı, mənə bir yerdə vardı. Surat qılış olmayımızda, deyib mənə. What animal is in the painting? Suratda qanday hayvan vardı? A dog, küçük. What does Tom do? Tom nəmə qıldı? Draw a dog. Gəyin küçüğünün suratını çizdi. Gəyin başı. 15-ci maşıq, 35-ci period. Look and check the pictures that show the value. Be resourceful. Aslında qarayımızda resourceful deyəni bu topqır deyən deyib tərcümə qılamız. Zıqqo desəgən bolardı. Vaziyyətə qarab, qayq oldu çıxış keçiş mümkün. Məsələn, birinci surətdə velosiped damı çıxıb keçsə, xalası onu nasos bilan to'ldiryapti. Ana ikkinchisida kitob varog'i yirtilib ketib, uni skochlayapti. Uchinchisida mana bu yerda u bolani topqirlik belgisi ko'rinmayapti. U yonida nasos tursa ham bunga e'tibor bermay, qayergadir ketyapti. Mana to'rtinchisida qizaloqni qo'g'irchog'ini qo'li sinib turibdi. Shuni qayerdaligini topolmay yig'layapti. Mana bu bu kitab olar demək, topqurluq sifatı yox. Bu, yuqarıda ikide qızımız və yigitimizdə topqurluq sifatı var. Bunun üçün tik belgisini qoyulgən mənə. Şu tərzi davam edəmiz. 16-cı maşıq. All the words sound like good. Then answer the questions. Demək, good. Üçki sözdəki o, O-A yomuyan kisi O-U dəb tələfiz qılınadı. Şünki mas tarz tələfiz qılınmış sözləri topub, boyab qoyuşmuz gərək. Yellow, məsələn, cute. Classroom bulmaydı. Barrow, snow, toast, good mənə. Şür mənə boyadı gədə mənə. Nəmək xasıl buldu. What's in the picture? Surat nə payda buldu? Barrow, qayıq payda buldu. Mənim barrow sözü xam, xoduşunu tərz oqladı. King mashqotamiz. Which animals are nocturnal? Nocturnal degani active at night deb aytsak bo'ladi, ya'ni tunda active, tunda faol bo'ladigan hayvonlarimiz haqida gap ketadi bu mavzu. Qaysi hayvonlar kechqurun faol deb belgilangan? First read check and sentence that are for nocturnal animals. Tunda aktiv bo'lgan, faol bo'lgan hayvonlarga mos keladigan gaplarni
topib tik belgisini qo'yib chiqamiz. It finds food and eats at night. U tunda ovqat izlab topadi va yeydi, to'g'ri. It likes running and flying in the day. Kunduz kuni u yugurishni uchishni yaxshi ko'radi. Bu to'g'ri emas, shuning uchun tik belgi qo'ymadik. It likes playing in the evening and at night. U kechki payt va tunda o'ynashni yaxshi ko'radi. To'g'ri tik qo'ydik. It sleeps in the morning and afternoon. Ertalablari va bitta, ya'ni tushlik vaqtida uxlaydi. Buni ham tik belgi qo'ydik, to'g'ri. Keyingi aktivitetga qaraymiz. Draw and label one animal each box in chart. Then write sentence about each animal. Jadvalga kerakli moskilarga hayvonlarni chizishimiz kerak va ular haqida gapirishimiz kerak. Nocturnal degani tunda aktiv faol bo'ladigan jonzotlar, ya'ni ucholmaydigan bitta chizilgan. Mana namuna uchun bu scorpion, ya'ni chayon. Ucholmaydigan va tunda faol bo'ladigan hayvonlardan biri bu, ya'ni ucholmaydigan mushuk. Keyingi ucholadigan va tunda aktiv bo'lgan hayvonlardan biri bu bat jamiz, ya'ni ko'rshapalak. O'zlarini boshqa misol chizishlari mumkin. Mana xiral bo'lib qoldi ozgina. Ucholadigan va tunda emas, kunduz kuni aktiv bo'ladigan. Ya'ni tunda aktiv emas, kunduz kuni. Buni diurnal ham deymiz. Mana buni teskarisi diurnal. Kunduz kuni faol degani nocturnal, kechqurun faol degani. Bu ikkalasi qarama-qarshi so'zlar. Bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan so'zlar. Diurnal. Yaxshi ko'rinmayapti menimcha. Man burgu chizgandim, an eagle, mana ucholadi va kunduz kuni faol. Bular haqida gapirsamiz, a scorpion is natural, it can't fly. Chayon bu tunda faol hayvon bo'lib ucholmaydi. Second, a cat is not natural. Mushuk tunda aktiv bo'lmagan hayvonlardan biri. It can't fly. U ucholmaydi. A bat is natural. Ya'ni ko'rshapalak kunduz kuni faol bo'lgan hayvon. It can fly. U ucholadi. To'rtinchimiz, an eagle isn't natural. Burgut tunda faol bo'lmagan jonzot. It can fly. U ucholadi. Shunday qilib mana o'zingizlar moslab bir hayvonlar chizib shunday tarzda gap tuzasizlar. Tiniq bo'lmaganligi uchun uzr so'rayman. Chunki oldin bajarilgan ekan. Boshqatdan to'g'rilab bajardim, noto'g'ri qilib bajarilgan ekan. Next evaluation, ya'ni rivojlantiruvchi qismga o'tamiz. Kitob 37-bet. Exercise number 1. Write the details of the book in the diary and answer questions. Kundaligidagi hafta kunlarini yozib chiqamiz va savollarga javob beramiz. Thursday. Payshanba kuni bizda, demak, ertalab art, kunduzi English test bor ekan, kechqurun, ya'ni evening soccer club. Boyga futbol klubi biz o'rgandikki, demak morning deyish o'rgandik, kunduz kuni, afternoon deyish o'rgandik, morning tong, afternoon kunduz kuni hamda evening kechqurun deyishni o'rgandik. Good morning, good afternoon, good evening deb salomlashganimizdek, mana morning, afternoon, evening. Friday, juma kuni, demak morning ertalab gym bor ekan hamda afternoon science bor ekan. Keyingisi Saturday, mana yozganman lekin xiral bo'lib ko'rinmayapti. Saturday. Ya'ni
yani shanba kuni 3 kunduzgi vaqtga to'g'ri keladi. Afternoon gym competition bor ekan, gimnastika musobaqasi. Eski Sunday deymiz yana, mana yozilganlik ko'rinmas. Yakshanba kuni demak photography club bor ekan, suratga olish klubi hamda 12'de lunch with grandma rejalashtirilyapti. Demak soat 12'de buvim bilan men tushlik qilaman. Sunday ko'rinmayapti, qararoq. Nimagadir qararoq. Savollar javob beramiz. Do you have art Friday? No, we don't. Juma kuni tasvir san'at bormi? Yo'q, mana yo'q bu yerda. Shu zalda davom etamiz. Do we have art Thursday? Do you have art on Thursday? Payshanba kuni tasvir san'at bormi? Bu yerda yes, we have deganman. Yes, we have. Mana buyurga kelgandik. Yes, we have. Do you have a math test on Thursday? Payshanba kuni matematika testingiz bormi? Yo'q, no, don't. Do you have a gym competition on Saturday? Shanba kuni jismon tarbiya, ya'ni gimnastika musobaqasi bormi? Ha, yes, we have. Mana shu yerda we have demak we do deymiz. Have yes qo'yman. Sorry, we do. Qisqa javob qaytarish o'rgangandik. Yes I do, no I don't. Shunga o'xshagan. Davom etamiz. Exercise number 2. Look at activity 1. Answer questions. Yani şu yukarıdaki birinci maşka karab. Sağolay cevap veremez. Look at Thursday. What does she have in the morning? Yukarıda bana bu. Emily bilan Jacob'nin. Şu günlerdeki ders saatleri ko'rsatilgan. Hamda derslari ko'rsatilgan. Ularga moslab savollarga javob beramiz. Payshanba kuniga qarang. Uni kunduz kuni qanaqa darsi bor? Payshanba kuniga qaraymiz. Demak, Thursday kunduz kuni art darsi bor ekan, san'at darsi. She has art deb yozildi mana namunada. Keyingisi o'sha yana payshanbaga qaraymiz. What does she have in the evening? Kunduz kuni nima darsi bor? Kunduz kuni English test for again. Yes, and she has English test demiz. Kimisi look at Friday juma kuni qaray. What does she have in the morning? Kunduz kuni nima darsi bor? Kunduz kuni gym bor ekan. Yozamiz she has gym in the morning. Shu tarzda davom etamiz. Look at Friday. What does she have in the afternoon? Kunduz kuni nima darsi bor? Science darsi bor. Science deb yozdim. She has science. Look at Sunday yakshanba kuni qaray. What does she have before lunch? Tushlikdan oldin nima darsi bor? Yoki nima faoliyati bor? She has a photography club. Uni fotografi suratga olish klubi bor. Uchinchi activityga qaraymiz. Complete sentences about this unit. Bu unit bo'lim haqida gaplar tuzamiz. Nima tushunganimiz haqida. I can talk about my weekday. Masalan, mening hafta kunlarim haqida gapira olaman. I can write about my favorite day. Yoqtirgan kunim haqida yoza olaman. My favorite part is drawing picture. Mening yoqtirgan qismim bu. Mana bu surat chizish qismi bo'ldi. Guess what is qani o'ylab topinchi bu qaysi fanga qaratilgan puzzle topishmoq. It's math. Bu matematika.
matematika mana plus onda minus minus belgisi topda. Next go to the 93 page circle the answer. O'sha messni biz 93-chi betga borib belgilab qo'yishimiz kerak. Mana oldin ham ko'rdik bunda. Mess so'zini topib belgilab qo'yamiz mana. Matematika fani. Bu 93-chi betdagi puzzle ko'pgina darslarimizga bog'langan dars. Puzzle bo'lib bu so'zlarni bubble ichiga olib chiqamiz. Ya'ni mana qa shar aylana qilib belgilaymiz. Mana library o'tgan darslarga tegishli kutubxona, mana lab, laboratoriya, butterfly, mana shunaqa qilib mana to'ldirib chiqsa bo'ladi. Shower, guitar. Çünkü minütte dersleri tügedi. Tügedi. Bu oldu. Eti boyunca.